Aka-ukalar, nasl uchun to'rt bosh toza semental chiqib qoldi. Sut yo'nalishida. Oldi oyoqlarini qarang, baquvvatligini. Aka-ukalar, mana orqa oyoqlari ham o'zalari, to'rt bosh. Oldi orqasi butun nasl uchun. Mana. Mana tutaylari ham sut yo'nalishida. Xo'p, 5 oydan o'tgan, 6 oylik atrofida deyishyapti egalari. To'rttasi bir joyga. Mana bular mollar. Orqa oyoqlari пачка. Aka, nechi puldan beramiz to'rttasini bir joyga bilan? Bittasini bir joyga bo'lsa, 22 million, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab доставка si ichida 22 million so'mdan доставка qilib yetkazib berar ekanlar. Zakolat tashlab bersani bo'ldi. Qolgan pulni borganda ko'rib, yoqtirib sanab beraverasizlar. Telefon nomer, aka? 99 li 647 647 41 80. 41 80 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bundan yana bormi sizda? Bo'ladi. Hop, заказ ga ham yana yig'ib, kimga shunaqa zotdor semental buzoqlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.